o'zg'usadlash avvalambor Nasafda bugünkü g'alabasi bilan tabriklaymiz. O'yin haqida mulohazalaringiz. Assalomu alaykum. Tabrik uchun rahmat. Men ham muxlislarni tabriklayman. Yigitlarga minnatdorchilik bildirdik. Biz o'yinni yaxshi boshladik. Bugungi o'yinni hujumkor boshladik. Birinchi bo'limni o'rtalariga kelib, ozgina o'yinimizda pasayish bo'ldi. Bu Olimpik jamoasini to'pni yaxshi nazorat qilgani bilan bog'lasak bo'ladi. Chunki Olimpik jamoasi ko'proq shu narsaga e'tibor qaratdi, to'pni nazoratiga, to'pni ushlashga, qarshi hujumlarga. Biz ikkinchi bo'limda ba'zi bir o'zgarishlar qildik. Men o'ylaymanki, bu o'zgarishlar bugungi g'alabamizga bir sabablardan biri bo'ldi deb o'ylayman. Bu yigitlar oxirigacha kurashdi, himoyaga kerak paytda himoyalandik, kerak paytda hujumga e'tibor qaratdik, lekin bugun asosiy e'tiborimizni havoni bunday bo'lishiga ham e'tibor qaratib, yigitlarda standart vaziyatlarda yaxshiroq harakat qilishimiz kerak edi. Bu idora o'yinchilarimiz bor edi, lekin bu biz kutgandek yaxshi amalga oshmadi. Asosiy bugun g'alabaga erishdik, bu bilan barchani tabriklayman. Savollar. Islom Kenjaboyev Oybek Bozorovni qachon safga qaytishi ma'lum bo'ldi. Oybek Bozorovni jarohati o'sha birinchi o'yin bilan bog'liq bo'ldi. Bu yelkasidan jarohat oldi. U yengil operatsiya o'tkazdi. Men o'ylaymanki, 2 haftalarda endi o'zi juda ham shoshilyapti tezroq chiqishga. Lekin bizning rejamiz bo'yicha 2 haftalar birinchi, ikkinchi, uchinchi turlarni ham o'tkazish kerak bo'ladi balki. Kenjaboyev bizga vrachlarni ta'kidlashi bo'yicha 1 oy hech qanaqa mashg'ulotsiz jarohatini davolash kerak edi. Bu o'sha vaqt, o'sha sirok o'tib bo'layapti. Men o'ylaymanki, Kenjaboyev ham yaqin oralarda qaytadi. Sherzod Nasrullayev jarohati o'sha terma jamoada bo'lganida bizga qaytib kelganda ham bo'ldi bu narsa. U ham o'z jarohatini tuzatishga harakat qilyapti. Ko'rinib turibdi, bularni o'yinchi, bu o'yinchilarni bizga yo'qligi ba'zi bir o'zgarishlar qilishimizga, o'yinimizga ta'sir qilyapti. Shunga qaramasdan har bir o'yinga imkoniyatimizdan kelib chiqib, bor o'yinchilarimizdan foydalanishga harakat qilyapmiz. Da Silva ikki kun oldin rejamizda bor edi, lekin bu o'yinga asos tarkibda kiritish. Chunki nima uchun ikki kun oldin deganim, kecha qor yoqqani uchun bugun kurashlarga boy bo'ladigan o'yinda texnikaga tayanadigan o'yinchilar bugun ko'p zarur bo'lmagani uchun bugun zaxirada qoldirgan edik. O'sha maqsadda uni. Lekin ko'rdinglar, u yaratuvchan, o'zi ham yaratadi. Bizni o'yinimizga ko'nika boryapti. O'ylaymanki, uni yordam bizga hali ko'p tegadi. Umuman bu yil qanday vazifa qo'yildi va Nasaf chempion bo'lish uchun barcha jihatlarda hamma narsa yetarlimi? Albatta, oldimizda aniq vazifa qo'yildi. Endi har yili biz yuqori o'rinlar uchun kurashganmiz, lekin bizda o'sha cho'ntagimizda oltin medal yo'qligi uchun bu asosiy maqsadlar bo'lib turibdi. Rahbariyat bu haqida gapiryapti. O'zimizni ham maqsadimiz shu. Chunki har yilgi o'yinlarimiz ko'rsatyaptiki, natijalarimiz bizga ozgina nimadir yetishmayotgandi. O'sha uchun oldimizga maqsad qo'yganmiz. Albatta, bunga erish faqat mavsumning oxirida hal bo'ladi, kim chempion bo'lishi, lekin biz harakat qilishimiz kerak. Bunga imkoniyatimiz bor, tarkibimiz yaxshi. Lekin oldingi safarda aytganimdek, tarkib yaxshi qilganingiz bilan mehnat qilmasangiz hech narsa erishib bo'lmaydi. O'sha uchun bularni birlashtirishimiz kerak. O'yinimizni yana ham yaxshilashimiz kerak. O'ylaymanki, o'sha maqsadimiz uchun albatta kuchimiz, harakatimiz boricha imkon qadar harakat qilamiz. Albatta, bu narsa ba'zi bir o'yinchilarimizga bosim yuklayotgan bo'lishi mumkin. Lekin o'ylaymanki, jamoamizda hammasi ruhan bunga tayyor. Biz Liga chempionatidagi o'yinda ham ko'rsatdikki, bizning potensialimiz ancha yuqori. Agar
Qoybek, Sherzod, Kenjala bo'lganda balki ligada ham natijamiz bundanda yaxshiroq bo'lardi. Chunki o'sha o'yinlarda ko'rdinglar, zaminadan chiqqan paytimizda o'sha kuchaytira olmadik. Bu ham qaysidir ma'noda o'yinimizga ta'sir qildi. Imminda o'sha Kenjabayev, Oybeklar o'sha o'yinda juda ham zarur edi qarshi hujumlarda yaxshi harakat qilish uchun. Lekin bundan bo'lmadi, o'sha uchun boya aytib o'tdim, imkoniyatimizdan, zaxiramizdan, bor o'yinchilarimizdan foydalanamiz. Qayerdadir o'yinchilarni almashtiramiz, qayerdadir taktikamizga o'zgarishlar qilamiz. O'sha uchun o'z imkoniyatimizdan, zaxiramizdan foydalanamiz. Nasafning yangi mavsumdagi tarkibi ko'pchilik yaxshi fikr. Hatto yuqturgan tarkibni tavsiya etishdi. Umuman ya siz tarkibdan ko'ngiz qanday? Yo'q. O'ylagan futbolchilaringiz otgina oldingiz jamoa. Yo'q, men bu albatta bu fikrlarga qo'shilmayman. Quturgan juda ham kuchli tarkibga ega deb bizni dagi o'yinchilar oldin ham aytib o'tdim, bir o'zi hal qiladigan emas. Unaqa o'yinchilar bizda unaqa o'yinchilarni imkoniyatimiz ham yo'q ham olib kelishgan. Bir o'zi hal qiladigan o'yinchilar. O'sha uchun jamoaviy o'yinga e'tibor qaratishimiz kerak. Biz nimaga erishgan bo'lsak, hammasiga jamoa o'yin bilan erishganmiz. O'sha uchun bunga e'tibor qaratamiz. To'g'risini aytaman, ba'zi bir terma jamoa o'yinchilarimizni ham biz taklif qilgan edik. O'zimizga yaqin bo'lgan o'yinchilarni, bilgan o'yinchilarimizni, lekin ularni ola olmadik. Ba'zi birlari boshqa jamoani tanladi, ba'zi birlari kelmadi biz tarafga. Ba'zi birlarni to'g'risini aytamiz, aytgan uslubasini qilib bera olmadigan. Bu ochiq gap. Lekin biz bundanda ko'proq o'yinchilarni olishga harakat qilgan edik. Lekin ba'zi bir transferlar amalga oshmadi. Bu yil birinchi davragacha mana shu o'yinchilardan foydalanamiz. Keling, o'shalar kimdagilar? Yo'q, yo'q. Eng xohlaganligi kimagan? Biz buni yashiradigan joyi yo'q, buni hamma ham bilardi. Odilni ham juda xohladik. Hamrabekovni. Juda ham istagan edik, o'ziga ham chiqdik. Farruh Sayfiyevni ham xohlagan edik. Yana ba'zi bir o'yinchilarni hammasini aytayotmaylik, lekin nimadir sabablar bo'ldi, boshqa jamoani tanlashga harakat qildi. Endi hozir sizga ikkitasini aytdim, undan tashqari ham o'yinchilar bor edi. O'sha uchun menga o'zimga yaqin bo'lgan o'yinchilar haqida aytdim. Boshqalarni aytmay qo'ya qoling. Chunki ular xafa bo'lishmaydi hozir. Mani gapimdan. Endi Rusul Berdiyev doim yangi yosh o'yinchilarni kashf etib turgan. Bu yil qaysidir o'yinchini kashf etish rejada bormi? Kim ayta olasiz? Sizlarga bir narsani aytay, hozir biz oxirgi yillarda to'g'risi Zafar Murod, Alibek Buyul mana Murod ko'proq o'yinga jalb qilyapmiz. Ko'p katta o'yinchilarni olganimiz uchun yoshlarga to'g'risi sanalish kerak, e'tiborimiz sal kamaydi. Endi oldimizdagi maqsad o'sha liga chempionlik o'yinlari bor edi. Kuboklarni yutishimiz kerak edi, chempionlik uchun kurashishimiz kerak edi. O'sha uchun kattaroq o'yinchilarga ko'proq urg'u bergan edik. O'sha uchun oxirgi yillarda kam o'yinchilarga e'tibor qaratdik, lekin kam o'yinchilarga e'tibor qaratdik. Endi biz hozir bilasizmi, nimani aytishim kerak? Hozir biz o'rinbosarlar tarkibiga o'zim boshchiligimda to'g'risi 2005-2006 yillarni biz ko'proq o'ynatishga urg'u beryapmiz. 2005-2006 yillarni akademiyadan 2006 yillardan 10 yaqinini hozir dublyorga taklif qildik. O'shalar ertangi o'yinlarga ham qatnashadi ko'pchilik. Bu ertangi kunimiz uchun qiladigan ishlar. O'sha uchun hozir tarkibimiz bu yerda o'sha katta o'yinchilardan iborat bo'lsa, o'sha dublyor tarkibimizga ko'proq yana yoshlarni e'tibor qaratib qo'yibmiz. Bu ham juda kerakli narsa. Nasab navbatdagi turda Toshkentda Paxtakorbilan o'tkazadi. Ushbu o'yinni har ikkala jamoaning imkoniyatlarini qanday baholaysiz? Paxtakor har qanday holatda ham, har qanday tarkibda ham Paxtakor bu chempion jamoa. Safarda o'ynaymiz, bu oson bo'lmaydi, lekin biz oxirgi yillarda ko'rsatkichimiz Paxtakor bilan yomon bo'lmayapti. O'ylaymanki, bu o'yinda ham maksimal harakat qilamiz ijobiy natija uchun. Muhim o'yinlardan biri bo'ladi bu. Savollar bo'lmasa, rahmat. Bugun Murodbek Rahmatov harakat qildi maydonda. U 6-chi raqamda harakat qilyapti maydonda. O'yini haqida ochiqroq fikr bildirsangiz, keyin
Onu 6. rakam tanlaşıda sizi taşabışız kaydarlar. Yok yok. Yo. Ha. Aldınam soruşardı siz 6. rakamda oynagansız deb. No, bazı bir futbolçuların özü şu taşabız korusardı. 6. rakamını Azganiyev kim ekan? Azganiyev özü bunu mandan soraganda bazı birinci 6. rakamını olishdi. Men unga aytganman, "Olaver, menga bu nomer berkitib qo'yilmagan. Olib o'ynaveringlar kimga yoqsa" deganman. Ey Murod ham shu nomer bo'sh ekan, o'shani oluvdi, o'ynayapti. O'sha uchun bu meni raqamim, men o'ynaganman demayman, kim xohlasa, kim anaqasi yetsa, boshqasi o'ynaversin. Rahmat. Savol javoblar uchun anjumanda ishtirok etganlar uchun rahmat, sog' bo'linglar. Nasafga omad tilaymiz. Rahmat.